Inson umrida shunday qadrli kunlar bo'ladiki, u kunlar mehr, quvonch va samimiy tilaklarga to'ladi. Bugun ham ana shunday unutilmas lahzalardan biri. Tug'ilgan kun bu shunchaki yoshga yosh qo'shilish emas, balki ortda qolgan go'zal xotiralar, erishilgan yutuqlar va oldinda kutayotgan yangi orzu-maqsadlar bayramidir. Shu go'zal kunda barchamiz ezgu niyatlar bilan yig'ilib, bugungi bayram egasiga eng samimiy tilaklarimizni yo'llash uchun yo'l olamiz. Alo, Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'misiz, salomatmisiz? Yaxshi, rahmat. Ming bor uzr, bezovta qildim. Abduhomid aka bilan bog'landim, akajon. Ha, Siz bilan to'g'ri. Tug'ilgan kun tabriklar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroq sahifasidan bezovta qilib turibman. Bugungi Allohimizga ne'mat, Habibimizga umid bo'lgan tavallud ayyomingiz, shukronalik, shodiyonalik kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Alloh umringizni ziyoda qilsin, taningizni sog' omon, baxtli, saodatli yashamoqlikka Robbim o'zi musharraf aylasin inshaalloh, akajon. Rahmat, rahmat. Ilohim baxt, omad, quvonch, shodlik bir umrlik hamrohingizga aylansin. Hech ham g'am ko'rmang, tashvish ko'rmang. Bugun sizni tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz bilan tabriklash uchun tabrik jamoamizga, akajon, juda ham chiroyli bo'lgan, sara, samimiy niyat, tilak hamda tabriknoma xatlar yetib kelgan. Nima deb o'ylaysiz, bugungi tabriknomani kim, qaysi bir yaqiningiz yuborgan bo'lishi mumkin? Qizim yuborgan bo'lishi mumkin. Yana kimlardan taxmin qilib ko'rasiz? Oila a'zolarim. Oila a'zolaringiz orasida aynan ko'proq kimdan bo'lishi mumkin, akajon? Nima deb o'ylaysiz? Ko'proq qizimdan bo'lishi mumkin-da, oila a'zolari. Akajon, bugun bir umrlik yoningizdagi hamrohingiz, ahli ayolingiz Mohiraxon opamiz sizga tabriknoma yuborgan ekan. Qolaversa, shirindan shakar farzand ne'matlaringiz Ulug'bek, Og'abek, Dilnura, Shahriyor tomonidan ham sara samimiy niyat tilaklar siz uchun bugun arg'imon qilinibdi va biroz vaqtingizni olaman-u, sizga atalgan tabriknoma xatlari bor, o'qib eshittiraman, nima deysiz? Xo'p. Alloh rozi bo'lsin sizdan va marhamat qabul qilib olasiz. Turmush atalmish bu buyuk qo'rg'onda, suyanganim tog'im, sultonim begim, tengingiz yo'q bu jahonda, baxtimni qasrida xoqonim begim. Assalomu alaykum, mehribon, g'amxo'r, doimo yonimda bo'lgan, har bir ayol havas qila oladigan baxtni bergan mehribon umr yo'ldoshim. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz munosabati bilan chin qalbimdan tabriklayman. Baxtimga hamisha sog' omon bo'ling. Sizdek yuragi toza, oilaparvar, mehribon umr yo'ldoshim borligidan faxrlanaman. Siz meni ishonganim, suyanganim, Allohim baxtim deb bergan hamrohim, mehribon umr yo'ldoshimsiz. Ilohim, birgalikda baxtli hayot kechiraylik. Farzandlarimizni rohatini, kamolini ko'rib, ularni inshaalloh doimo to'y hashamlarda bosh bo'lishlikni, etak-etak nabirlar suyib, sevimli, suyukli bobojon, buvijon bo'lib qarli gashtni surishlikni nasib qilsin. Allohim, siz meni eng go'zal taqdirim, eng chiroyli muhabbatimsiz. Siz bor ekan yuragim tinch, hamisha ko'nglim xotirjam, hamisha meni qalbimni baxtga, mehrga, muhabbatga to'ldirgan insonim yonimda bor deya. Siz bilan go'zal, go'zal kelajak sari yurmoqlikni, baxtli oila bo'lib baxtiyor onlarimiz davomiy bo'lishini xohlayman. Ilohim, ishlaringizni doim rivojini bersin. Oilam, farzandlarim deb tinmasdan mehnat qilyapsiz. Alloh cheksiz ajr, ehson, mukofotni sizga ravo ko'rsin. Ilohim, saxiy boylar safida bo'lib yuring. G'am tashvish sizdan yiroq ketsin. Bugungi tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizni juda-juda yaxshi ko'raman. Borligingiz hamisha men uchun baxt va go'zal bir qalbimga shukronalikni berib turadi. Ilohim, doim Allohimiz olam-olam quvonch, mazmunlarga to'la bo'lgan hayotni ikkimizga taqdim qilsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Kecha kunduz sizda xayolim, Uzr agar kelsa malolim, netay sizdan xavotirdaman, o'zingizni asrang halolim. Yo'lingizni kutgan ko'z uchun, yana bergan va'da so'z uchun, qiyomatda yorug' yuz uchun o'zingizni asrang halolim. Sizda bo'lsin mustahkam iymon, in qurimasin shubha-yu gumon. Qayerda bo'lmang, bo'ling sog' omon, o'zingizni asrang halolim deya mana shunday sira samimiy niyat tilaklar siz uchun yuborilibdi, sizni tabriklash uchun, xursand qilish uchun. Rahmat. Akajon, agarda sizni ham farzandlaringiz, ayolingiz uchun aytishni istagan so'zlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, xohlasangiz marhamat. Baxtimga hammasi sog' omon bo'lsin. Inshaalloh, inshaalloh. Ilohim. Oilaviy barqarorlik, to'kin sochinlik, fayz barokalarni siz uchun, oilangiz uchun tilab qolaman. Hech ham g'am ko'rmang. Qadringiz nondek aziz, qalbingiz qordek oppoq, hayotingiz esa suvdek shaffof va tiniq bo'lsin. Bandalarning yomonligini ko'rmang, faqat va faqat sizni yaxshi ko'rguvchi, mehrli, muhabbatli insonlar atrofingizda bo'lsin. Shirin joningiz rohatda, farog'atda bo'lsin. Qo'sha qarib ayolingiz bilan qariligashni birgalikda suring. Tug'ilgan kun muborak, omon bo'ling, sog' bo'ling akajon. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat. Rahmat. Bugun seni kuning sevgilim, sen tug'ilgan kuning sevgilim. Har qadamda yo'limda go'zallar, sen ulardan go'zal sevgilim. Sen bilan bir umr qolsam sevgilim, o'lsamda bag'ringda o'lsam sevgilim. Dunyolarga sig'maydi bu dil, senla nafas olsam sevgilim. Oshiqingman, telbaginamsan, hayotimsan, bittaginamsan. Ishon yashar bo'lmaydi sensiz, yuragimdan ko'proq keraksan. Ishon yashar bo'lmaydi sensiz, yuragimdan ko'proq keraksan. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Bugun seni kuning sevgilim, sen tug'ilgan kuning sevgilim. Har qadamda yo'limda go'zallar, sen ulardan go'zal sevgilim. Sen bilan bir umr qolsam sevgilim, o'lsamda bag'ringda o'lsam sevgilim. Dunyolarga sig'maydi bu dil, senla nafas olsam sevgilim. So'zlari dur, ko'zlari gavhar, bog'imdagi eng go'zal gulim. Jonim fido, senga jon fido, umrim hadya senga sevgilim. Jonim fido, senga jon fido, umrim hadya senga sevgilim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat.